rossiya harbiylarning poltava shahriga bergan zarbasi oqibatida 41 kishi halok bo'ldi bu haqda ukraina prezidenti vladimir zelenskiy xabar berdi hujum 3 sentyabr kuni ertalab amalga oshirilgan oqibatda 180 dan ortiq kishi jarohatlangan shahar ballistik raketalar bilan o'qqa tutilgan ular ta'lim muassasasi va yaqin atrofdagi kasalxonaga kelib tushgan aloqa instituti binolaridan biri qisman vayron bo'lgan odamlar vayronalar ostida qoldi ularning aksarini qutqarishga ak muvaffaq bo'lindi 180 dan ortiq kishi yaralangan afsuski qurbonlar ko'p hozirda 41 kishi halok bo'lgani ma'lum ularning barcha qarindoshlari va yaqinlarga hamdardlik bildiraman dedi zelenskiy siyosatchiga ko'ra qutqaruv ishlariga barcha tezkor xizmatlar jalb qilingan men zarbadan so'ng birinchi daqiqalardanoq odamlarga yordam bergan o'zgalar hayotini saqlab qolgan har bir kishidan minnatdorman deya ta'kidladi ukraina prezidenti